7 noyabrda O'zbekistonda qanday ob-havo bo'lishi ma'lum qilindi. Assalomu alaykum. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like bosib kanalimizga obuna bo'ling. O'zgidromet ertaga 7 noyabr kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 7-12 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 10-15 daraja issiq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Sirdaryo, Jizzax viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi.